Mana bittasi. Mana ikkita, bu uchta, bu to'rtta. Bu 7 metrlik tereska. Mana 5 metrlik uyimiz. Mana uy 6 metrlik. Unda ham bitta radiator. 5 ta radiator. Zo'r usta. Yonishiga gap yo'q. Mana chaynak, choy qaynayapti, mana qizlar yonyapti. Mana ichi. Mana. Gap yo'q, xudo xolasa. Noliganimiz ham yo'q. Mana. Mana maytdan bitta pastga olib tushib qo'ydik mana обратка ga. Bittasi ona tepaga ulanib, o'sha radiatorga ketgan. Isitishi zo'r. Вообще zo'r. Boringki 1,5 paqir, 2 paqir ham to'g'ri, bir sutkaga shuncha joyda yumillatyapti. Yaxshi, nolimaymiz.